Assalomu alaykum chorvador aka ukalar. 2025-yil 15-noyabr, hafta kuniga shanba. Dang'ara tumani Naymanchadamiz aka ukalar. Dehqondan mana shu bir bosh novvosimiz bor ekan. Sotiladi ekan. Bo'ylari 1.45 plyus. Kurak tishi ikkitami, hoji aka? Ikkita kurak tishi bor. Zotga yoki qassoblar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Dehqon akani nomerini qo'yib qo'yamiz. Narxini nima deymiz yo telefon qilishsa gaplashaverasizmi? Telefonda gaplashaveramiz. Telefonda gaplashaverasiz, ha, bo'lmasa. Ko'rishamiz. Bo'lmasa ko'z bilan ko'rib gaplashilaveradi. Ha, dehqonchilik. Dehqonchilik, dehqondan, toza dehqondan. Kimga ma'qul bo'lsa, yoqsa, bemalol telefon qilib gaplashib, baraka qilsalaring bo'ladi. Hammani topganiga chorvasiga baraka bersin. Novvoslar juda chiroyli novvos ekan. Ko'kraklar. Katta lekin.